2026-yilda siz yangi qog'oz ochasiz, yangitdan urug' ekasiz va ekilgan urug'ingiz undan keyingi 9 yillik davrida ahamiyatli bo'ladi. Ya'ni keyingi 9 yil davomida siz uni mevasini olasiz. Shu uchun dekabr oyida siz maksimal darajada o'z ustingizda ishlayapsiz, jarayonlarda nima ketyapti, buni ongli ravishda kuzatishni boshlasangiz, siz 2026-yilga sifatli holatda o'tasiz va ya'ni aynan dekabr oyi baza hisoblanadi. 2026-yil va keyingi 9 yillik uchun baza. Xo'p, agar sezdingizmi, mana shu dekabr oyi kelishi bilan sizda jarayonlar, transformatsiya jarayonlari yoki o'y-xayolingizda, hislaringizda anchadan beri bo'ldi buni hal qildim yoki bo'ldi buni unutdim degan narsalar yana ko'tarilganini. Shu holat sezildimi dekabr oyining boshida? Yoki уже bundan keyin ham bo'lishi mumkin. Umuman his qila oldingizmi, dekabr siz uchun qanday boshlandi? Yozib yuborsangiz ozroq. Umuman olganda bu aslida yaxshi. Chunki agar mana shu 9 yillik da hal qilinmagan jarayonlar aynan dekabr oyida katta holatda, ya'ni umumiy yig'ilib hayotingizga beriladi. Shu uchun har kuningiz qanaqadir transformatsiyaga boy bo'lishi, bu o'tadigan bo'lsa, siz bu vaziyatda qanaqadir og'riqli holatga, stressga umuman tushishingiz kerak emas. Ongli ravishda kuzatishingiz kerak. Вот, buni hal qilaman, buni yakunlayman va уже yakunlab keyingi yilga bu narsani o'tmasligingizni oldingizga maqsad qilib, sevgida bu jarayonni tez-tez yakunlab o'tib ketaverishingiz kerak bo'ladi. Xo'p, aynan bu oyda har bir kunida sizga sifatli energiyalar beriladi. Dekabr oyida har bir kunida siz jarayonlaringizni yakunlay olishingiz uchun yoki hayotingizdagi birorta siz istagan xohishingiz bo'lishi mumkin. Bularni aktiv holatga keltirish uchun sizga sifatli energiyalar beriladi.